Assalomu alaykum hammalaringizga. Salom Moskvadan. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan juda ham tez va oson tayyor bo'ladigan makaron oshini ko'rsatib bermoqchiman. Marhamat tomosha qilingizlar. Oshimizga 2 dona sabzi va 1 dona piyoz, 50 gram go'sht ketdi. To'g'rab olamiz. Sabzini albatta tvorkadan o'tkazamiz siz pishish uchun va go'shtimizni sovuncha shaklida to'g'rab oldik. Tovamizni osamiz, bir chumush yog' qo'yib, birinchi navbatda go'shtimizni qovuramiz. Kamroq tuz sepamiz, tez qovurilish uchun go'sht. Toki qizarguncha qovuramiz, qizargandan so'ngra piyozni solamiz. Piyozimiz toki tillarang bo'lguncha qovuriladi, tillarang bo'lgandan so'ngra sabzini solamiz. Ustidan ziravorlar sepamiz, paprika bilan gashnishni urug'i sepdim va topga ko'ra tuz. Uch minut qovurilib, ustidan makaronni solamiz. Makaronni qo'shib qovurishimiz kerak. Mana makaron soldim, 500 gram spirallik makarondan soldim. Va to'xtamasdan aralashtiramiz. Buni ham 3 minut qovuramiz. 3 minut qovurilgandan so'ngra qaynagan suv qo'yamiz. 500 gram makaronga 500 gram qaynoq suv qo'ydim. Zira sepamiz. Va o'rta qaynashda, o'rta olovni o'rta olda qo'yib, og'zini yopib qaynatamiz. Mana qaynab chiqqandan so'ngra suvni tortdi makaron. Tortgandan so'ngra yaxshilab aralashtiramiz. Yaxshilab aralashtirib, bir joyga uyib, qopqog'ini yopib damlaymiz. Olovini past qo'yib 5 minut damlaymiz. 5 minutdan so'ngra dasturxonga tortamiz. Mana tayyor bo'ldi makaronimiz, juda ham oson. Musofirlar yurgan aka-ukalarimizning xohishiga ko'ra tez tayyor bo'lgan ovqat ko'rsatdim, ularning aytgani uchun ko'rsatdim. Shu bilan bugungi videomiz oxiriga yetdi. Keyingi videolar chiqquncha xayr, sog' bo'ling.